Assalamu alaikum dostlar, kanalımızga hoş gelibsiz. Siz Nur İman TV kanalidasiz. Şükürullah domladan savol javoblar. Marhamat ko'ramiz. Farzand so'rashdi duosi. Şu Rabbana hablana min azvacina ve zürriyetina kurrata ayyunin ve cealna lilmuttaqina imaman. O'zbekchasiga şu Xudo menga ko'zimga xursandchilikdan ko'zyosh olib keladigan solih solih farzand bergin deb duo qilinaveradi. Yotlabdan ko'ra o'zingiz yuragingizdagi narsani dudulanibmi, o'zingiz tilingizda so'ravering. Shu zo'r mana shu. Yo'q, bunaqaga biz qaramaymiz, direkiz debsiz, bunaqaga biz qaralmaymiz, to'g'ri tushunasizlar. Savollarni ulgurmayapman, to'g'ri tushuninglar. Men tanlab kimikini o'qiyotganimni ham bilganim yo'q. Yana noto'g'ri tushunmanglar. Muhammad deb qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi, Muhammad deb qo'ysa. Savolingizni o'qimay qo'yibman. O'sha odamlarga zarar bo'ladigan, jinoyat va gunoh bo'ladigan joylarda agar bilsalaring ishlamanglarda, ularni xizmatni qilib bermanglar. Anjonga boramiz. Ko'p boramiz. Inshaalloh. Kunlik qazo namozi qanday o'qiladi? Erkak kishi bo'lsa bitta azon aytadi, takbir aytib qolganlarni o'qiveradi. O'sha qazo necha rakat bo'lsa o'shni o'qiladi. Sunnatlar o'qilmaydi. Bomdod peshin asr shom xufton vitr vojib o'qiladi. Sunnatlari o'qilmaydi. Ayol kishi bo'lsa azon takbir aytmaydi, shunday o'qilaveradi. Bitta o'qiganda tartib bilan ketaverasiz. Bomdod peshin asr shom vitr vojib. Xolla siz 5 kun 10 kunlikda o'qisiz bo'laveradi, ketma-ket. Ularda Muhammad Yusuf qo'ysa, Muhammad Sodiq, Muhammad Zohid, Muhammad Safo, Muhammad Amin. Uylanmaganlar duo qilamiz, ilohim solihalar nasib qilsin va o'zingizni parhez qilinglar. Sizni hurmat qilaman, rahmat. Hurmatingizga loyiq inson bo'ling ilohim, duo qilinglar. Yurak tushgan narsa bir doktordan so'rasam, u yo'q, yurak tushmaydi dedi. Yurak juda ham zo'r joylashgan dedi. Endi bu tabobatda kimdirlar aytadi. Yurak o'rnidan jilmasa ekanda. Bu diniy narsa emas, u tibbiyotga tegishli narsa. Zubayr qo'ysa bo'ladi. Turmush o'rtoqlari kasal ekan, Alloh mehribon shifo bersin ilohim. Sunnat o'qilmasa hech nima qilmaydimi? Juda qiladi-da. Sunnat o'qish kerak, sabab payg'ambarimiz alayhissalom qilgan ishlari-ku. O'qish kerak-ku. Qandoq 5 mahal namoz sunnati, bomdoddiki bor, peshindiki bor, shomdiki bor, xuftondiki bor, asrdiki yo'q. Qanaqasi o'qimasi mumkin? Xo'p, operatsiya bo'lgan ekanlar, namozlari qopdi, operatsiya bo'lgan odam qiynalib. Endi bunaqada o'z iloji bo'lsa, tayammum degan narsa bor. O'sha o'tirgan joyingizda qo'lingizni o'sha plastinagami, suvsizga urib, bitta betingizga surkiz, tahorat qiladigan joyni hamma yo'qiga. Keyin yana bitta qo'lingizni urasiz, tahoratda qo'l yuviladigan joyga, mana mashinni naqilmas, ko'rdingiz videoda? Mashinni qilib, birinchi o'ng qo'lga mana qilib o'tkazasiz, keyin mana chap qo'lga mashina qilasiz. Bo'ldi o'sha uzuri bor, operatsiya bo'lgan, badanga suv tegizib bo'lmaydi degan odamlarga g'usuliga ham tahoratiga ham o'tiradi. O'tirgan joyingizda ishora bilan o'qisiz bo'ladi. Yo'q, umuman iloji bo'lmadi desa, o'sha qazo namozlar, o'sha tepada aytdim-ku, sunnatlar o'qilmaydi. O'qiy olmay qolgan bomdodim, peshinim, asrim, shomim, xuftonim vitr vojib o'qiladi. Ilohim, shu yaxshi ko'rishlaringga, muhabbatlaringga loyiq inson bo'linglik. Ilohim, duo qilinglar bizga. Allah adashtirmasin. Allohdan so'raganman, umrimni oxirigacha shu xalqimiz uchun, dinimiz uchun, vatan uchun xizmat qilaylik deb.
qilyapmiz, inshaalloh qilamiz, xudo xolisa. Inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin, sog' bo'linglar. Xo'p, shuda endi uyat ko'p, uyat narsa ko'p ko'rsa, endi uni xudodan so'rash kerak, tahoratli yotish kerak, zikr bilan yotish kerak. Ko'proq inson kunduzi nimani ko'p o'ylab, kunduzi ko'p nimani g'amida yursa, o'sha narsani ko'p ko'radi-da. Bir odamni qisqa qilib aytib beraman, shoshilib aytib beraman, eshitsin shu narsani. Bir odam, bir yigit kelib, ustozning oldiga kelib, ustoz, men tushimda payg'ambarimiz alayhissalomni ko'rgim kelyapti, hech ko'rolmayapman deganda, bo'pti, kimcha mehmon qilay deb, mehmon qilgan ekanlar. Atoyin ovqatni, suvini sho'r qilib bergan ekanlar. Tuzini sho'r qilib bergan ekanlar. Keyin ovqat degandan keyin chadan keyin chanqab, ustoz suv bersa, desa, endi dam olurgin, ertaga men beraman degan. Bo'pti, endi xijolat bo'ling, endi so'ralmagan, yotib uxlagan. Keyin tamam tur gaplashib bomdoda tursa, tushingda nima ko'rding? Ha, shu suvlarni ko'rdim, daryolarni ko'rdim degan ekan. Shunda o'sha ustoz aytgan ekanlarda, o'sha senga atoy ovqatni tuzini sho'r qilib berdim. O'sha san yotganingda suvni o'ylagandaqa payg'ambarni o'ylayotsang ko'rarding degan ekan. Shuning uchun mana telefonlarda ko'rish hozir oddiy bo'lib ketib qolyapti, Instagramga ham sharma hayosizlarcha chiqish. Ya'ni internet olamiga-da shunday narsalardan uzoq bo'lish kerak. Namozni vaqtidan oldinroq o'qisa bo'ladimi? Yo'q. Namozni vaqtidan oldin o'qib bo'lmaydi, vaqtidan keyin ham qazo qilib bo'lmaydi. Vaqtida o'qish kerak, chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "Innas solata kanat alal mu'minina kitoban mawquta" degan. Vaqtda farz. Vaqtida ado qilish kerak. Bu qabristonga mol boqish yo'q. Payg'ambarimiz alayhissalom hadislari bor. Tiriklar nima bilan ozorlansa, o'liklar ham shu bilan ozorlanadi. Tirikka qanday hurmat bo'lsa, o'liklarga xuddi shunday hurmat ko'rsatiladi. Deb o'tirgan joyingizga bittasi mol olib kelib, yoningizda boqsin, nima bo'ladi? Mumkin emas, hayvon olib kirib bo'lmaydi qabristonga. Yaxshi savol berdingiz. Umon olib kirib bo'lmaydi. Hop. Ana shoshib turganmiz, namoz vaqti kelgan bo'lsa o'qilsa bo'laveradi. Sunnat qachon qilgan afzal? Sunnat qachon qilgan afzal deb bilaman, tushunmadim shuni. Xo'p. Duo qilamiz, sog' bo'linglar. Mancha Sancho 707-17 ukamiz Qozog'iston bayrog'ini qo'ydilar shekilli. Agar qozog'istonlik bo'lsangiz albatta duo qilamiz. Bu bildirish va shu miyamdan chiqmayapti shu. Agar vaqt qilsam bir borisham niyatim bor. Bu qo'shni davlat do'stlarimizga kelgan musibat u bizni qalbimizni ham ranjitdi. Lekin Allohning sinovi albatta. Allohning irodasi bu. Biz bunga norozi bo'lamiz, lekin banda ekanmiz. Banda dili ranjir ekan, xafa bo'lar ekan, tushkunlikka tushadi. Lekin unutmaylik, Alloh hammasini ko'rib turibdi. Lekin buni quruq gapni o'zi bilan, quruq duoni o'zi bilan bo'lmaydi. Inshaalloh Alloh o'zi barakot bersin. Bu musibatlarni o'zi ko'tarsin inshaalloh. Endi odam adashsa qanday to'g'rilash mumkin? Adash nimada adashga qarabdi? Bugun boruvdim, xudo xolasi o'sha. Namanganning mindarog'iga ham bordim. Xullas, do'stlar, sog' bo'linglar. Qanaqadir tez-tez o'tib ketganiga boshim undaqa o'tib ketib qoldi. Buni ham birorta funksiyasi bo'lsa, sekin o'qishni ham, yo sekin o'tkazishni ham bir o'rganish kerakmi ekan.
Qayerdansiz? Farg'ona viloyatidanman. Qazo namozi qanday o'qiladi shu? Qazo namozini shu o'qiy olmay qolgan bomdodim peshinin deb erkak kishi bo'lsa azon takbir aytib o'qiydi. Bolalarni jindan saqlash uchun nima qilish kerak? Yo'q, jinni ko'p o'ylamanglar. Jin odamdan ancha zaif. Shuna narsa bu, jinni ko'p o'ylamanglar. Uni jinkachlar ham ko'payib ketib gapsiz ko'payib ketib qoldi. Uni o'ylamanglar jinni. Uni qo'rqmanglar ham. Cho'miltirish kerak. Bolani tug'ilganda cho'miltirib sochini olish kerak. Shu keyin onalar tahorat bilan bolasini qonini to'ydirsin. Keyin telefondami, televizordami Qur'on o'qib qo'ysa, eshitsa yaxshi bo'ladi inshaalloh. Ya, to'g'ri ekranga qo'yib tursam to'xtaydi. Bitta qo'yib olgandagi mana shu shuncha odam qolib ketyapti. Uni qo'yib to'xtatib o'qidim uni. Sog' bo'linglar. Imom adasi qanday to'g'rilash to'g'ri? Agar qiroat adasi orqada turgan odam luqma berish deydi, o'sha joyni to'g'rilab aytib beradi. Agar amalda adassa Allohu akbar deyiladi, imom tushunadi. Masalan, 2-chi rakatda o'tiraversa, 3 rakat, 4 rakat namoz Allohu akbar deb qo'ysa, biladi 3-chi rakatga turish kerak degan. Yo, yozuv bilan inson xristian bo'lib qolmaydi. U yozuvda uyat, yomon gap bo'lmasa, usti boshdagi tarjima qildirib ko'ringlar, yomon gap bo'lmasa kiysa bo'laveradi. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin, rahmat. Yo'lchiga qaralmaymiz, to'g'ri tushuninglar. Onalar betop ekanlar, mushkurajon do'stimiz, duo qilinglar, shifo bersinglar. Buxorodan salom berganlar, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Farzandi xabar olmaydigan otani ro'zasi namozi qabul bo'ladimi debdilar. Endi nima deydi? O'sha to'g'ri shunaqalar namoz ko'payib qopti o'z ibodatda, lekin oilasiga, farzandlariga be'tiborlar. Endi u kim u desa, ahmoq namozxonda, johil namozxon. Namoz yotib turib o'qiveradi. Endi namoz o'qib g'ibat qilayotgan bor, namoz o'qib zino qilayotgan bor, namoz o'qib qumor o'ynayotgan bor, namoz o'qib o'g'irlik, tuhmat, yolg'on, hamma ish qilayotgan namoz ham o'qiydi. Yana aldab nima ham qiladi. Endi nima deysan? Savolingizni o'qimabman. Aytyapman-ku, kimnikini ulgisam o'qiyapman, tanlab o'qiganim yo'q. O to'g'risi bitta hech kimni tanimayman. Tanishlarim bo'lsa ham bilmayman bu nima nom qo'yib olishga. Deno, Samarqand, va alaykum assalom va rahmatulloh. Qazo namozini ro'zasini dushanba payshanba tutib bersa bo'ladi, bo'ladi. Va alaykum assalom va sizlarga bir atrof ko'rsatib, bir ko'rib dam olinglar. Tabiat qo'ynida. Qashqadaryodan salom Qashqadaryoga. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qashqadaryo boshqa daryo deydi-ku.
Qashqadaryoga bir 6-7 marta borganman adashmasam. Ja joyib yo menga shuni odamlar uchraganmi? Qarag'adir mehmondo'st, muomalali insonlar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Qashqadaryoda issiq zo'r bo'lar ekan. Bir yozda borib qoluvdim. Bay bay bay.